Набор larni narxiga nima bo'lyapti, akalarim? O'zini ham, narxini ham sotib oldik Makitani. 1 yil garantiyasini beraman ishlatib ko'rishdan oldin. Qaranglar, buni ovozidan ma'lumi. Любой bitoninglar yoraman deyapti. Qaranglar, bu yerda гайка bergan bor. Ana shu ballonlarni bemalol o'ynab kulib yechadi. Просто 22 talik ekan buniki, unga 19 talik tushaka tushmadi. Yechib ko'rsatamiz dedik. И arrasigacha chiqyapti, akalar, qaranglar, arrasini sepi bilan chiqadi. Bog'bonchilik ham qilsanglar bo'ladi bemalol, akalar. Qaranglar, bu yerda болгарка miz, akalar. Keyin bu, e'tibor beringlar, наклейка li emas, mana o'ziga o'yib yozilgan haqiqiy brend bo'ladi. 1 yil garantiyasi bilan bemalol berib sotaveraman, akalar, qaranglar. Sizlarni aldamayman. Bu yerda пчёлка si ham chiqyapti, qaranglar. Пчёлка si, ikkita быстрозарядка si chiqadi. Зарядка si, akalar, 45 minutda bemalol zaryadni to'ldiradi. O'zini to'rtta batareykasi chiqadi, katta batareykadan chiqadi. Mana qarashinglar mumkin. 7 amperli, 188 vatli. Ikkitasi bir kunga qiynab ishlatsanglar bemalol yetadi. To'rtta batareykasi chiqadi, akalar. Xo'p, akalar, qaranglar, ikkitasi доставка ga chiqib ketyapti. Pastda nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Yetkazib beramiz, akalar. Toshkent bo'ylab доставка si bepul. Viloyatlarga kelishamiz.